Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, hürmetli görürmenler. İstiklal gündelik haberlerimizi görüşünlerini karşı alımız. Ben Abdullah Yalqun. Programımızda vatanımız Şarkı Türkistan ve dünya gün tertibideki en mühim haberlerini huzuruna sunumuz. Qeynamızda qıtanlar ekranımızda olsun. Amerika bilan Avstraliya Xitoyning siyrak to'pi monopoliga qarshi kelishim imzoladi. Amerika bilan Avstraliya siyrak to'pi va boshqa muhim kon mahsulotlarini ta'minlash jihatida hamkorlikni kuchaytiradigan yangi kelishim imzoladi. Mazkur kelishim Xitoyning siyrak to'pi sohasidagi monopoliga qarshi Amerikaning eng yangi tadbiri hisoblandi. New York vaqt gazetining xabarida bildirilishicha, Amerika prezidenti Donald Trump bilan Avstraliya bosh ministri Anthony Albanese 20 oktyabr imzolagan mazkur kelishimga aloqador turlarning yaratadigan qiymati 53 milliard dollarga yetadi ekan. Kelishimdagi hujjatlarga asosan Amerika bilan Avstraliya kelgusi 6 oy ichida birlikda 3 milliard dollar ajratib, ikki davlatdagi aloqador turlarga mablag' soladi ekan. Gerçi Trump vazifaga o'ltirgandan tartibla Avstraliya bilan bu jihatdagi hamkorlikni ilgari surib kelgan bo'lsa-mu, bosh minister Albanese bu qatimliq kelishimning ikki davlatning hamkorlik munosabatini yangi bir saviyaga ko'targanligini ta'kidlagan. Siyrak to'pi materiallari, davlat mudofaa uskunalari, o'zak, avtomobil qatorliq hal qiluvchi sohalarda kam bo'lsa bo'lmaydigan material hisoblandi. Navbatda Xitoy butun dunyodagi siyrak to'pi qizish miqdorining 70%ni, siyrak to'pi pishiqlab ishlashning 90%ni egallagan bo'lib, buni boshqa davlatlarga besim tushirish, o'ch elish ko'zlari sifatida ishlatmoqda. Xitoy yaqinda yana siyrak to'pi eksportiga qarata kontrollikni kuchaytiradigan tadbirlarni e'lon qilgan edi. Prezident Trump Xitoyning bu masalada dushmanlik pozitsiyasi tutganligini tanqidlab, kelar oydan boshlab Xitoy import mollaridan 100% qo'shimcha tamojni boj oladiganligini aytib, Xitoyga tahdid solgan edi. Xitoy Kompartiyasining muhim yig'ini ichki ziddiyat kuchayotgan mezgilda boshlandi. Xitoy tashviqot organlarining xabariga asoslanganda, Xitoy Kommunistik partiyasi Markaziy komiteti keyingi 5 yillik taraqqiyot planini muzokara qilish uchun dushanba kuni Beijingda 4-qatimliq umumiy yig'inini boshlagan. Navbatda Xitoy Kommunistik partiyasining bosh sekretari bo'lgan Shi Jinping siyosiy byuroga vakolatan xizmat vakolati sungan hamda Xitoyning iqtisodiy va ijtimoiy sohasi uchun tuzilgan 15-5 yillik planiga oid loyiha takliflarini e'lon qilgan. Payshanba kunigacha davomlashadigan 4 kunlik yig'inda hukumat va partiya ichidagi yangi tayinlashlarmi muzokara qilindi ekan. Umumiy kengash yig'ini partiyaning 205 nafar yuqori darajalik amaldori va 167 nafar kandidat a'zosidan tarkib topgan Xitoy Kommunistik partiyasi Markaziy komitetining yig'ini hisoblandi. Umumiy kengash yig'ini partiyaning 205 nafar yuqori darajalik amaldori va 167 nafar kandidat a'zosidan tarkib topgan Xitoy Kommunistik partiyasi Markaziy komitetining yig'ini hisoblandi. Markaziy komitet Xitoy Kommunistik partiyasining eng oliy huquqli organi bo'lib, partiya siyosiy byurosining a'zolarini va boshqa muhim tayinlashlarni bekitishga mas'ul. Beijingda o'tkazilgan bu yig'in Xitoyning 2025-yilning 3-faslida 4.8%lik o'sishni qo'lga keltirgan bir mezgilga to'g'ri kelgan. Halbuki Xitoy bu yillik ichki ishlab chiqarish umumiy qiymatining yillik o'sish nishonini taxminan 5% qilib bekitgan edi. Undan boshqa yig'in Xitoyning ichki ziddiyati kuchayotgan paytda ochilgan bo'lib, Xitoy Kompartiyasi bir necha kun burun Xitoy Kompartiyasi Markaziy siyosiy byurosining a'zosi, Markaziy harbiy ishlar komitetining muavin raisi He Weidong qatorliq 9 nafar yuqori darajalik harbiy amaldorni partiyadan qo'g'lab chiqarganligini, ularning harbiy taftish organlariga topshirilganligini bildirgan edi. Trump Putin uchrashishiga Ukraina bilan Yevropaning qatnashtirilishi talab qilindi. Fransiya prezidenti Emmanuel Macron Amerika prezidenti Donald Trump bilan Rossiya prezidenti Vladimir Putinning Budapeshtda o'tkazilish ehtimoli bo'lgan uchrashishida Ukrainaliklar bilan Yevropaliklarning suhbat ustulida bo'lishi kerakligini aytdi.
Makron dushanba kuni Sloveniyada o'tkazilgan Yevropa Ittifoqining Oq dengiz davlatlari boshliqlari yig'inidan keyin o'tkazilgan muxbirlarni kutib olish yig'inida amalga oshqusi mazkur uchrashuv haqida to'xtalib, Ukrainaning taqdiri muzokara qilinganda Ukrainaliklar suhbat ustida bo'lishi kerak. Yevropaning bexatarligiga ta'sir ko'rsatadigan masalalar muzokara qilinganda Yevropaliklar suhbat ustida bo'lishi kerak deganlarni qayd qildi. Makron Ukrainaga aloqador har qanday bir tinchlikning xalqaro qonunga uyg'un, doimiy muqimlikka kafolatlik qiladigan shaklda puxta va uzoq muddatli bo'lishi kerakligini ta'kidlab, buningdan boshqa bir tinchlik yo'q. Hamda Yevropaliklar bu masalada har vaqt aniq pozitsiyada bo'lib keldi deganlarni so'zlariga ilova qildi. O'tgan payshanba kuni o'tkazilgan telefon suhbatida Putin bilan Trump yana bir qatim yuzma-yuz uchrashish ehtimolligini muzokara qilgan va ikki taraf vakillarining bir boshliqlar yig'ini uchun darhol tayyorlikni boshlashiga qo'shilgan edi. Kuzatuvchilar ikki rahbarning Budapeshtda uchrashish ehtimolligini o'tirg'a qo'ymoqda. Ukraina taraf bo'lsa, prezident Zelenskiyning Putin va Trump o'rtasida Turkiya, Shveysariya va Vatikanni o'z ichiga olgan bir necha betaraf davlat tarafidan Budapeshtda o'tkaziladigan uch taraflik yig'inga qatnashishga tayyor ekanligini jakarladi. Zelenskiy dushanba kuni bu haqda muxbirlarni kutib olish yig'inida so'z qilib, agar Budapeshtga taklif qilinsam, agar uch taraf bir yerga jam bo'ladigan yoki prezident Trump bilan Putin va men ko'rishadigan o'rtahol diplomatiya deb ataladigan bir shakldagi taklif bo'lsa, undaqda qandaqli bo'lmasin kelishim hosil qila olamiz dedi. Hurmatli ko'ruvchilarimiz, shuna qilib bugungi xabarlarimiz mush yerda oxirlashdi. Atigi programmamizni ko'rishgacha omon bo'linglar. Assalomu alaykum va rahmatulloh.